Assalomu qadrli talabalar. Bugun sizlar bilan biz sanoat va fuqaro binolari arxitekturasi fanidan 9-chi onlayn ma'ruza darsini o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz sanoat binolarining devorlari haqida umumiy ma'lumotlar. Umuman olganda, devorlar haqida ancha-muncha tushunchaga ega bo'ldik sizlar bilan. Ya'ni 3-chi semestrda hamda 4-chi semestrda ancha-muncha devorlar haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik, ya'ni turar joy binolari devorlari hamda jamoat binolari devorlari bo'yicha sizlar bilan o'tganmiz. Bugungi bu yilgi semestrda, ya'ni bu yilgi o'quv yilining 5-chi semestrida sizlar bilan sanoat binolarining devorlari haqida o'rganamiz. Bugungi mavzuyimiz rejasi: birinchi, temir beton ashyolardan ishlanadigan yirik panelli devorlar; ikkinchi, temir beton va tabiiy tosh ashyolardan ishlanadigan yirik blokli devorlar; 3-chi, yengil vaznga ega bo'lgan devor panellari. Tayanch so'zlar va iboralarni daftarlaringizga yozib olinglar. Devorlar bino va inshootlarda asosiy konstruktiv elementlardan sanalib, nafaqat bino va inshootlardan bino va inshootlarni tashqi ta'sirlardan saqlovchi, balki yuqoridan joylashgan elementlardan beriluvchi yuklarni qabul qilib, poydevorlarga uzatish uchun uzatuvchi bo'lib ham xizmat qiladilar. Devorlarning klassifikatsiyasi, ya'ni sinflarga ajratish. Tayyorlanish maqsadiga qarab, g'isht tosh konstruksiyali, yog'och konstruksiyali, gruntli va sun'iy mahsulotlardan. Joylash o'rniga qarab, ichki va tashqi. Mo'ljallanishiga qarab esa o'rab turuvchi va ajratuvchi sinflarga ajratamiz ekan. Statik ishlash xarakteriga qarab, yuk ko'taruvchi, o'zining og'irligini qabul qiluvchi, o'zining og'irligini uzatuvchi va osilib turuvchi devorlar turkumi mavjud. Devorlarga qo'yiladigan asosiy talablar: mustahkamlik va bikrlik, uzoqqa chidamlilik, olov bardoshlilik, xonalardagi talab etilgan harorat, namlik rejimini saqlash, tovush o'tkazmachilik, qurilish ishlarini amalga oshirishda industriyallik, estetik va iqtisodiy talablar. Tashqi va ichki devorlar, ularning konstruktiv to'ldiruvchilari, ya'ni deraza, eshik, darvozalar bilan birgalikda sanoat binolarining tik yo'nalishdagi to'siqlarni tashkil etadi. Tashqi havo muhitidan ichki fazoni ajratib turadi hamda himoya qiladi. Ularni loyihalashda albatta quyidagi talablarni hisobga olmoq shart: ishlab chiqarish hisobining ichki issiqlik namlik rejimini, qurilish ishlarini olib borilayotgan tumanning klimatik sharoitini, to'siqning tayyorlanish mahsuloti va konstruktiv yechimini, to'siqning arxitekturaviy badiiy yechimini hamda texnik iqtisodiy samaradorligini bilishimiz, hisobga olishimiz shart. Sanoat binolari loyihalashiga qarab ishlatiladigan va isitiladigan va isitilmaydigan tarzda qurilishi amalga oshiriladi. Isitiladigan sanoat binolarining tashqi devorlarining qalinligi, issiqlik texnikaviy hisob talablari va devorning tayyorlanish mahsuloti turlaridan kelib chiqib, devorbob panellar uchun 200-300 mm qalinlikda, devorbob bloklar uchun esa 400-500 mm qalinlikda qabul qilinadi. Ushbu rasmda biz temir beton ashyolaridan ishlangan yirik panelli devorlarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu sanoatda juda ko'p qo'llaniladi. Bu asosan tashqi devorlar hisoblanadi, ya'ni tashqi yuk ko'taruvchi ustunlarga mahkamlangan holda ko'rinishda bo'ladi. Ularning uzunligi, balandligi, qalinligi hammasi bir xillashtirilgan me'yoriy o'lchamlar asosida ishlab chiqariladi. Ya'ni ularni birma-bir har xil turlarini ko'rib o'tamiz. Sanoat binolarining devor panellarining asosiy turlari: A. bir qatlamli keramzit betonli; B. ikki qavatli g'avok betonli. Ular kundalang kesimda ham ko'ryapmiz mana bularni. Kundalang kesim minus plus, ya'ni bular tashqi qismi, tashqi tomoni, bu ichki tomoni hisoblanadi. B
B. 3 qavatli. G. Isitilmaydigan binolar uchun. G ni ko'rayotgan bo'lsak, isitilmaydigan binolar uchun, ya'ni hech qanday qo'shimcha issiq saqlovchi materiallar ishlatilmagan, faqatgina temir betonning o'zidan qavrg'ali shaklda ishlangan. Isitilmaydigan binolarda ko'p qo'llaniladi bunday tur devorlar, panellar. 1. Teksturali pardoz qatlami, 2. Ichki himoya qatlami, 3. Tashqi tizimni issiqlik izolyatsiya qatlami, 4. Izolyatsiya qatlami, 5. Temir beton tashqi va ichki qavrg'ali panellar, 6. Mustahkamlovchi armatura ramkalari, 7. Panellarni mustahkamlash uchun teshiklar. Asosan issiqlik issiqdan himoya qiluvchi issiqlik izolyatsiya qatlami mineral paxtalardan yoki mineral tolali paxtalar deyiladi yoki bo'lmasam shisha tolali paxtalardan tayyorlanishi mumkin. Ko'p hollarda shunday materiallardan foydalaniladi. Endi isitiladigan hamda isitilmaydigan panel devor panellarini bir-biridan farqlashda ularni uzunliklari bir xil bo'ladi, faqat ularni ko'ndalang kesimida ular bilinadi. Ya'ni qavrg'asimon bo'lsa isitilmaydigan, 2-3 qatlamli bo'ladigan bo'lsa isitiladigan devor turlariga hisoblanadi. Ushbu rasmni ham ko'rib o'tyapmiz, ya'ni bu yerda 2 turdagi devor paneli ikkisi ham isitilmaydigan binolarda qo'llaniladi. Ya'ni bir jinsdan tashkil topgan devor paneli, ya'ni yaxlit, bu esa qavrg'ali simon devor paneli hisoblanadi. Ularni devorlarga, ya'ni ustunlarga mahkamlash detallari ko'rsatilgan bu yerda. Qanday mahkamlanishi ko'rsatilgan. Ularning uzunligi 6 metr hamda, ya'ni nominal o'lcham 6 metr hamda 12 metr, balandligi 900, 1200, 1500 hamda 1800 balandlikda bo'larkan yaxlit plitalarimiz. Qavrg'ali plitalar esa 900, 1200, 1.5 hamda 1800, 2400 balandlikgacha bo'ladi ularning balandligi. Ushbu rasmda uning ko'ndalang kesimini ko'rsatib qo'yilgan. En esa 300 qavrg'ali plitalarni eni 300, ya'ni qalinligi 300 bo'ladi. Yaxlit plitalarniki esa 160 dan 300 gacha o'lchamlardan bo'lishi mumkin ekan. Temir beton ashyolardan loyihalanadigan va ishlab chiqariladigan sanoat binolarining tashqi devor panellarining issiqlik texnika xususiyatlariga qarab turlari boya aytib o'tdik, issiqlik saqlovchi hamda issiqlik saqlamaydigan bino turlariga ajratiladi. Temir beton va tabiiy tosh ashyolaridan ishlanadigan yirik blokli devorlar. Temir beton yoki tabiiy tosh materiallaridan material ashyolaridan ishlanadigan yirik blokli devor konstruksiyalari asosiy hollarda yengil, g'avaklik, keramzit, shlak yoki boshqa yengil turdagi maxsus betonlardan tayyorlanadi. Ularni rasmlarda ko'rib chiqamiz. Sanoat binolari devorlarining yirik beton bloklari A, bu yerda bloklarning turlari, B, devorlarning bloklarga bo'lish namunasi, ya'ni ushbu rasmda devorlarda bloklarni qanday joylashtirishi, deraza orasi hamda deraza osti yuqori qismi, ya'ni joylashtirilgan bloklarni ko'rib o'tyapmiz bu yerda. V, bloklarni ustunlarga mahkamlash, ya'ni bloklarni ustunlarga mahkamlash, ya'ni bu yerda parapet devorini ko'rib chiqyapmiz, ustunlarga qanday mahkamlanganligini ko'ryapmiz, ya'ni armatura orqali mahkamlanadi bular. Bu yerda esa pastki qismi bloklarni devorlar ustunlarga mahkamlanishini ko'ryapmiz. Bu esa tepadan ko'rinishi. Bu ikkisi qirqimda ko'rinishi. Oddiy blok, 2 burchakli blok, 3 tutashtiruvchi blok. Ushbu umumiy ko'rinishi bloklardan qurilgan sanoat binosining umumiy ko'rinishi.
Tabiiy tosh ashyolardan tayyorlanadigan bloklar esa to'g'ridan-to'g'ri yer bag'ridan otqindi jinslar sifatida hosil bo'lgan turf, rakushnik, ohaktosh yoki boshqa turdagi jinslardan kesib olib tayyorlanadi. Temir beton yoki tabiiy tosh ashyolardan tayyorlanadigan yirik blokli devorlar bilan sanoat binolarini loyihalashda belgilangan sartamentga kiruvchi asosiy hollarda uzunligi 3 metrgacha, balandligi 0.6, 1.2 va 1.8 metrgacha bo'lgan blok konstruksiyalardan foydalanish tavsiya etiladi. Klimatik sharoitlardan kelib chiqib, bloklarning qalinligi 300, 400, 500 mm qalinlikda olinadi. Ba'zi hollarda yirik blokli devor konstruksiyalarini loyihalashda armaturalanmagan qalinligi 400-500 mm, balandligi esa 1200-1800 mm uzunlikka ega bo'lgan, balandligi 1200-1800, uzunligi esa 325 metr bo'lgan bloklardan foydalanish tavsiya etiladi. Ushbu holda bloklarni T ko'rinishda ankerlar bilan karkaslarga mahkamlanadi. Ya'ni T ko'rinishda boya rasmda bu narsani ko'rib o'tdik. T ko'rinishdagi ankerlar bilan mana bu bunday detallar bilan mana bu yerda mana T ko'rinishdagi anker detallar bilan mahkamlash tavsiya etiladi. Yengil vaznga ega bo'lgan devor panellari so'nggi vaqtlarda sanoat binolarini loyihalashda va qurilishda ishlarida amalga oshirishda temir beton va tabiiy tosh ashyolardan tayyorlanadigan devor panellari va bloklari bilan birgalikda maxsus metal profilli qoplama, ya'ni taboqlardan iborat bo'lgan sinish turidagi panellar hamda shaffof ashyolardan tayyorlanadigan panellarda ham keng miqdorda foydalanilmoqda. Ushbu panel turlari turdoshlariga nisbatan o'zining yengilligi bilan foydalanish ko'lami kengligi bilan ajralib turadi. Hozir ular bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Shu aytib o'tganimiz yengil sintetik mahsulotlardan tayyorlangan sendvich panellari o'rta qismi issiq sovuqdan himoya qiluvchi qatlam bilan ikki chekkasi profillangan metallar bilan qoplangan. Bu asosan tom qismida ishlatiladigan panellar. Bu qismi esa mana ikki tomoni ham tekis profillardan qoplangan bo'lsa, bu devorlarda ishlatish mumkin bo'lgan sendvich panellar hisoblanadi. Ular o'rtasida pinopolistirol yoki bo'lmasam mineral paxta yoki bo'lmasam bazalt tolasidan qilingan paxtalar ishlatilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni ular yong'in xavfsizligiga, shovqinga, issiq saqlovchi barcha talablarga bemalol javob bera oladi. Mana ulardan yana bir namunalar, ular mineral paxtalar solingan sinish panellaridan namuna. Hozirgi kunda sanoatda bu narsalar juda ko'p qo'llanilyapti. Yuqoridagi turdagi metal profil qoplamali panellar uch xil konstruktiv yechimga egadir. Sinish turdagi karkassiz konstruksiyaga ega bo'lgan osilib turuvchi panel issiqlik saqlovchi pinopoliuretan materialiga qizdirib mahkamlash usuli bilan ikki tomonlama joylashtirilgan yengil alyuminiydan ishlangan profil qoplama taboqdan tashkil topadi. Ikkinchi, karkasli konstruksiyaga ega bo'lgan osilib turuvchi panel bir tomondan ishlanib boruvchi ikki tomonlama yengil metal qoplama, ichki mahkamlash karkaslari, to'ldiruvchi mineral paxtali yoki boshqa turdagi issiqlik saqlovchi qatlamdan tashkil topadi. Uchinchi, karkasli konstruksiyaga ega bo'lgan osilib turuvchi panel ikki tomonlama asbest sementli qoplama taboq, ichki mahkamlash karkaslari, to'ldiruvchi mineral paxtali yoki boshqa turdagi issiqlik saqlovchi qatlamdan tashkil topadi. Ushbu aytib o'tgan panellarimiz turkumiga mana ushbu rasmlarda ham ko'rishimiz mumkin, shu misol bo'la oladi. Bugungi sizlar bilan o'tmoqchi bo'lgan darsimiz shulardan iborat edi. Shu marzani, ya'ni slaydni tayyorlashda foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati,
E'tiboringiz uchun rahmat.